Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Tinchmisizlar, sog' salomatmisizlar? Mana nasib bo'lsa yana bir fayzli xonadonimiz ishlarini juda chiroyli tarzda yakunlab oldik. Ko'rib bitta baho beramiz. Yoqqan bo'lsa obuna bo'lib qo'yib, like tugmachasini bosib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lib qolamiz. Qilgan ishimiz qanchalik sifatli va chiroyli ekanligini bilib olamiz. Ko'rib turganlaringizdek, потолок imiz MDF dan bo'ldi. Juda chiroyli stella, oppoqroq simonda. Bu xonamiz uzunligi 11.35 ga 5 metrlik bo'lgan xonamiz, uzunligida bo'lgan потолок imiz variantimiz bo'ldi. O'rtalariga mana bunday juda chiroyli bezakli gullar, hammasi o'zini ideal ko'rinishdagi jarayonlar qilindi. Bu потолок imiz mana bu o'rtasi kirib turibdi. Tiyagalarimiz, свет larimiz oynalik, juda zamonaviy, juda chiroyli stillardan biri. Ko'rib turibsizlar, потолок imizni hamma joyi 100% MDF dan bo'ldi. Bu потолок imiz o'zimizni Qashqadaryo viloyatida Kasbi tumanida bo'lgan потолок imiz. Yoqqan bo'lsa obuna bo'lib qo'yib, like tugmachasini bosib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lib qolamiz, chunki kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. 12 ta viloyat bo'yicha ishlaymiz. Qashqadaryo, Surxondaryo, Buxoro, Samarqand viloyatlariga chiqib turamiz. Uzoqroq viloyatlar bo'layotgan bo'lsa, Toshkent, Vodiy tomonlar bo'layotgan bo'lsa, 200, 250, 300 kvadratlar oshsa qiladigan потолок imiz. Narx navoga to'g'irlab qarab bemalol gaplashib qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Videomizni ostida nomer qoldiramiz. Shu nomerimizda Telegram ham, WhatsApp ham, Instagram, YouTube kanallarimiz hammasi bor. Bemalol chiqsangizlar bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, qanday juda chiroyli shaklda bo'lgan потолок imiz. Hammasi o'z o'rnida. Ortiqcha лишний bezagimiz yo'q. Tiyagalarimiz 5lik Z tiyagaga olingan va bunimiz 4,5lik lenta tiyagaga olganmiz. Mana bu devorimizni girdida 15lik gullarimiz bor. Narx navolarga keladigan bo'lsak, потолок imizni o'sha pastda nomer qoldiramiz, bemalol telefon qilsanglar narx navolarni aytib eshittirib o'tamiz. Video davomida nima kamchilik, nima so'z bo'lgan bo'lsa bemalol aloqaga chiqsangizlar gaplashamiz. Qayerdir kamchiliklari bo'lsa sizlar to'g'irlab ketamiz, keyingilariga bemalol ishlaymiz. Bu потолок imizni o'rtasiga bitta kattaroq qandil, ikkita maydaroq qandil qo'yib ketamiz. Провода lar taylab ketilgan. Har bittasi alohida. Bittasi bittadan, bu bittadan hammasi 3 ta выключатель qo'yilgan. Bu galaginimizni o'zi bittada yonadi. Bu yoqqa 4 ta, bu tomonga 4 ta qo'yganmiz. Aytib o'tganlarimizdek bemalol aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan MDF Uz kanali bo'ldi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Uyimizni razmeri 11.35 ga 505 santimetrlik bo'lgan xonamizga bo'lgan fasonimiz. 12 ta viloyat bo'yicha ishlaymiz, bemalol aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.